Bu sehrli qurollik. Bu chuqur-chuqur o'rmonda bir bolaning mavjudligi tabiat qonunlariga qarshi bo'lardi. Xo'sh kelibsizlar. Liston akademiyasiga marhamat. Bu mamlakatda sehr byurosi eng katta yirik kuchga ega. Organizatsiyani asosini oliy kohinlar tashkil etadi. Endi qanday qilib maktabni oliy kohini bo'laman? Oltin tangali yig'ib. Ba'zi sabablarga ko'ra sehr byurosiga qo'shilishim kerak. Mish, ordinda ergashsa maylimi? La'nati! Voy, nimaga anqayvosanlar? Telba. Bo'ldi. Eng katta tangalarning piyoda xonasida. Men bu olamga uni asl holatini qaytaraman. Keyingi oliy kohin albatta men bo'laman. Qani bo'l. Bu yoqqa kel. Iflos. Uni mashqlardan maqsad o'zini himoyalashdi. Bu jismonan inkosiz. Yana oilam atrofida o'ralashsang, seni o'ldiraman. Isanmi? Hozir ovqat yeydigan vaqtmi? Men ikki dunyoda ham yutqazmayman. Hatto bu meni halok qilsa ham, albatta oliy kohin bo'laman. Kuch boshqalarga ham zarar ham foyda ham keltira oladi. Barchasi uni ishlatayotgan odamga bog'liq. Yutqazish va qutqarolmaslik. Men uchun yot tushunchalar. Qanchalik kuchli bo'lsam ham, men yutqazmayman. Sehr va mushaklar. Animeni faqat a media tv.uz saytida ko'ringlar yoki ilovasida.